Uchta usta yigit bir yerga ishga bordik dedi, ikkita ro'zg'orga ishladik, yaxshi pullarimizni berdi. Zo'r yigitlar ekan, baquvvat yigitlar ekan dedi. Lekin bir no tomoni bor ekan. Nima ekan o'sha no tomoni desak, ayollari Izrailda ekanda deydi. Shu maskanlarni hammasini shu o'shadan qilibdi, oldin nimaroq ekan deydi. Endi ayollarni qoralamoqchi emasmiz, endi bir kelib qolgan she'rni sizlarga ulashmoqchimiz. Xotini Rossiya yoki AQShda, niyati sizdayin erni boqishda, yana tilla uzuk, zirak toqishda. Eh, jonivor erkak dayuskinalar, zalvori og'irdir, zahmati og'ir, yana dard chekadi qay yeri yog'ir. Ayoling mokiday chet elda g'ir-g'ir. Eh, jonivor erkak dayuskinalar. Ko'rdim, birovingni fe'ldi kuchi bor, maqtanar birovi qilmay nomus or. Ayolga o'xshading kiyib jinsi tor. Eh, jonivor erkak dayuskinalar. Ko'zingizda ochka, tagidagi moshin, mard erkak sen bilan yemaydi oshin. Gerdayma qilibsan cho'chqani ishin. Eh, jonivor erkak dayuskinalar. Bu so'zlar, do'stlarim, hammaga emas, shag'al o'ljasini bo'ri ham yemas. Xotin aqchasidan bo'lgan, ey sarmas, sening ishingdan er ma'yusginalar. Yana allambalo qilib qiliqlar, yostiqdoshginangni yotda yo'riqlar. Qo'chqor desam devdim, qo'yday quyruqlar. Eh, jonivor erkak dayusginalar. Erkaklik sha'niga tushiribsan dog', surtib yurgin yuzga endi zarbo'yog'. Bilmadim, sen uchun so'roqlar qandoq. Eh, jonivor erkak dayusginalar. Botsa ham so'zlarim achchiq haqiqat, qilar seni hatto ayollar nag'lat. Kalomda yozilgan dalilu hujjat. Eh, jonivor erkak dayuskinalar.